Bittasi mani bolam deydi, ikkita farzandi bor, uylanmagan bolam, ikkita farzandi bor qiz, xotinni olmoqchi, oq qilaman, ko'k qilaman. Nimaga dedim, payg'ambarni настоящий ummati ekan, mana shu tarafdan qabul qiling dedim. Rost, bolangiz shuni yaxshi ko'rib qolganmi dedim. Yetimni boshini sila deb aytganku payg'ambarimiz, aytganku, yetimni boshini silash kerak degan. Mana sizni bolangiz dedim, ikkita farzandi bilan qaytib kelgan ayolni dedim, o'shani bolalarini boshini silab dedim, o'zini bolasidek qilib uylanadigan bo'lsa, bu вообще zo'rku dedim. Mana shunday qabul qiling dedim. Siz qabul qilgan bo'larmidingiz deydi. Qabul qilgan bo'lardim, agar mani bolalarim haqiqatdan, man haqiqatdan shunaqaman, 30 sifatmanku, agar yaxshi ko'rib qolsa, mayli. Mana yaqqol misol, payg'ambarimiz boshini silash uchun uylangan, to'g'rimi? Yetimlarni olsin sizni nimangiz, farzandingiz ham nima bo'libdi, yaxshi-ku. Hamma joyda plyus ko'rish kerak. Siz o'ylaysizki, qiz bola olib berishim kerak, man qiz bola olib berishim kerak deydi. Abay otamizni bitta zo'r so'zi borda, yomon qizdan deydi, yaxshi xotin ortiq deydi. Yomon qizdan yaxshi xotin ortiq deydi. Tushuntira oldimmi? Qiz bola deb olib berasizda, ertaga boshingizda yong'oq chaqadigan bo'lsa, voy dod, o'sha ikkita farzandi bo'lsa ham, o'shani olib berganimda bolam baxtli bo'larmidi, o'sha yaxshiroqmidi deb qolib ketmang yana. Bolangiz tanladimi, shuni qabul qiling. Nima qilasiz, qiz bolami, qiz bola emasmi, siz yotmaysizku keliningiz bilan, bolangiz yotadiku, uni tanloviku. Mana shuni xohlabdi, ikkita farzandi bilan olaversa, зато baxtli bo'ladi, baraka topkinlar. Sizga uni baxtli bo'lgani kerakmi yoki uni qiz bolaga uylangani kerakmi? Qiz bola, какая разница, ey? Bolangiz как будто ko'chada hech kim ko'rmadi, ko'r bo'lgan nechta qiz bolani, nima qilasiz uni?